Ruboiy, tuyuq, qit'a to'rt misrali ushbu she'rlar juda ham ko'pchilikni o'ylantiradi. Xo'sh, ularni imtihonda qanday farqlash mumkin? Ruboiy to'rt misradan iborat, Hazaj bahrining Ahram va Ahrab shajaralarining jami 24 tasida yozilishi mumkin bo'lgan she'riy janr. Ruboiy ikki xil bo'ladi: taronai ruboiy, xosa ruboiy. Buning asosiy xususiyati nimada? Taronai ruboiyni har to'rt misra o'zaro qofiyalanadi. Xosa ruboiyda esa uchinchi misra odatda qofiyalanmasdan qolib ketadi. Tuyuq ham xuddi ruboiy kabi to'rt misradan iborat. Qofiyalanish ham xuddi ruboiy kabi to'rtta a yoki a a b a tarzida qofiyalanuvchi she'riy janr hisoblanadi. Unda ruboiydan buni qanday farqi bor? Tuyuqda qofiyadosh bo'lib kelayotgan so'zlarning hammasi o'zaro shakldosh yoki shakl jihatdan bir-biriga yaqin bo'ladi. Eng oson topiladigan janr esa bu qit'a hisoblanadi. Qit'a janrida toq misralar qofiyalanmasdan, juft misralar o'zaro qofiyalanadi. Demak, tuyuq, ruboiy va qit'aning eng asosiy farqi ularning qofiya tizimi ekan. Ruboiyda a a a a yoki a a b a tarzida qofiyalanadi. Agar to'rala misrasi ham qofiyalansa, taronai ruboiy, agar uchinchi misra qofiyalanmay qoladigan bo'lsa, bu xosa ruboiy bo'ladi. Xuddi shu qofiyalanishga ega tuyuq janrini qofiyalarimiz tajnisli, ya'ni amonim so'zlardan iborat bo'lar ekan. Qit'ada esa birinchi va uchinchi misra qofiyalanmasdan, ikkinchi va to'rtinchi misra o'zaro qofiyalanadi.